Hammaga salom va bugun sizlar bilan biz hammani chalg'itadigan, chalkashtiradigan va qo'rqitadigan 4 ta fe'l haqida gaplashamiz va bu hamma bilishi kerak bo'lgan 4 ta harakat fe'li. Va birinchi ko'rib chiqadigan ikkita fe'limiz bu idti va hajit fe'li. Va bu fe'llardan siz qayergadir borganingizda foydalanishingiz mumkin, lekin bularning farqi bor. Например, idti fe'li bitta tarafga ketayotganingizda ishlatiladi. Например, men ishga ketyapman. Siz hozir yo'ldasiz va yurib ishga ketyapsiz. Я иду на работу. Я иду на работу. E'tibor bering, na predlogidan foydalandim va ani uga o'zgartirdim. Я иду на работу. Meni ko'rib qoldingiz va qayerga ketyapsiz deb so'radingiz. Men ishga ketyapman deb javob berdim. Va ittini o'rniga biz albatta hajit fe'lidan foydalanishimiz mumkin, hajit, lekin hajit fe'li boshqacha ma'noga ega bo'ladi. Siz ketayotganingizda hajit fe'lidan foydalana olmaysiz. Hajit fe'lidan foydalanasiz agar siz muntazam ravishda qayergadir borib kelsangiz или qatnasangiz. Например, я хожу на работу. Я хожу на работу va bu yerda albatta vaqt kerak. Qachon borasiz? Я хожу на работу каждый день. Каждый день. Men ishga har kuni borib kelaman. Ya'ni hajit fe'li ikki tomonlama harakatni bildiradi. Boraman va kelaman. Значит, idti bu bir tomonlama harakat. Siz bitta yo'nalishni ko'rsatyapsiz. Я иду на работу, я иду на учебу, я иду в университет. Bitta tomonlama ish harakati. A hajit bu borib kelmoq. Bir yilda bir marta, har hafta, har kuni или bir oyda bir marta borib keladigan bo'lsangiz ham, ya'ni siz borasiz, kelasiz yoki muntazam ravishda qatnaysiz. Bu yerda hajit fe'lidan foydalanasiz. Va yana bitta eslab qolishimiz kerak bo'lgan narsa, odatda biz yayov borganimizda, yayov harakatlanganimizda bu fe'llardan foydalanamiz. Demak, idti borish, hajit esa borib kelish va bu yayov, ya'ni peshkom. Savol tug'ilishi mumkin. Yo'q, men peshkom yurmayman, menga adam mashina olib bergan, men mashinada borib kelaman, mashinada qatnayman deydigan bo'lsangiz, bu vaziyatda boshqa ikkita fe'ldan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Agar siz transport vositasida harakatlansangiz, ехать va ездить fe'llaridan foydalanasiz. Ехать bu ittini transportdagi shakli, faqat bir tomonlama harakatni bildiradi. Я еду на работу, я еду в университет, я еду к подруге. Faqat bir tomonlama harakat. Siz hozir ruldasiz, ili mashinaning ichida yo'lovchi sifatida o'tiribsiz va harakat hozir sodir bo'lyapti. Agar siz muntazam ravishda qayergadir borib kelsangiz yoki qatnasangiz, yezdit fe'lidan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Bu ikki tomonlama harakatni bildiradi. Siz borasiz, kelasiz, ya'ni qatnaysiz. Bu yerda yezdit fe'li. Va eslab qolishimiz kerak, bu fe'llarni biz transport vositasi yordamida harakatlanganimizda ishlatamiz. Значит, идти, ехать bu bir tomonlama harakat, ходить и ездить bu ikki tomonlama harakat. Agar siz 3 oy davomida rus tilini o'rganib, razgovorga chiqishni iloji yo'q deb o'ylasangiz, siz katta xato qilasiz. Bizning kurslarimiz yordamida siz rus tilini faqat razgovor uchun muloqot orqali o'qituvchi bilan yakka tartibda o'rganasiz va 3 oydan keyin muloqotga chiqishingiz mumkin. Agar kurs haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, video ostida havola qoldiramiz. Havolani ustiga bosing va bizning o'quvchimizga aylaning. Siz bilan esa keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.